Dasturimiz davom etadi. Toshkentlik 27 yoshli talaba jinoiy qilmishlari bilan Samarqand viloyati Jomboy tuman sudida 11-chi marotaba sudlandi. Gap shundaki, u odamlar nomidan internet tarmoqlari orqali kredit rasmiylashtirib, qo'lga kiritgan pullarini onlayn qimorga tikib yuborgan. Sudlanuvchi 2021 yildan beri, ya'ni 3 yil davomida naqd 11-chi marta sudlanmoqda va barcha qilmishlari firibgarlik bilan bog'liq. Undan jabr ko'rgan navbatdagi fuqarolar samarqandliklar bo'ldi. Batafsil muxbirimiz xabar qiladi. Toshkent axborot texnologiyalari universitetida 4-chi bosqich talabasi edim. O'zini oliygoh talabasi ekanligini aytayotgan bu yigitcha qamoqdan chiqib, yana 4 devor ortiga qaytdi. Firibgarlikda ustasi farang bo'lib ketgan toshkentlik yigit bundan oldin 10 marotaba sudlangan. 11-chi marta sudlanish. Shu bitta sudda bitta yo ikkita, nari borsa 3ta jabrlanuvchi bo'lar edi. Bugungi kunda zamonaviy raqamli texnologiyalarning joriy etilishi bank mijozlariga kredit olishni osonlashtirmoqda. Shu bilan birga firibgarlarga odamlarni aldab, o'z nomiga kredit olish uchun yangi imkoniyatlar ochilmoqda. 27 yoshli sudlanuvchi ham o'zganing nomiga kredit rasmiylashtirishga as bo'lib ketganki, xilalari ortidan qancha odamni chuv tushirganini hatto o'zi ham bilmaydi. Bank nomiga ochilgan Telegram guruhdan odamlarni topib, ularga o'zini bank xodimi sifatida ko'rsatib, osongina aldab kelgan. To'g'risi o'zim ham qamoq bo'lib sarson bo'lib, oxirgi manzil shu yoq, birovni puli hech qachon birovga buyurmaydi, o'ziga buyurmaydi hech qachon. Bankdan kredit olganman. 3 million. Urgutlik o'qituvchi ham olgan kreditining to'lov grafigini bilish uchun bank nomiga ochilgan Telegram guruhga murojaat qiladi. Shu payt xolis xizmatga shay turgan firibgarning qaramog'iga ilinib qoladi. 27% dan deb jadvalda berilgan-ku, deb foizi ko'paygan deb men yozganman. Online yo Telegramda yozganman, keyin bu menga keldi, yordam beramiz deb. Sudlanuvchi esa uning soddaligidan foydalanib, osongina o'qituvchi nomiga 28 million 200 ming so'm miqdorida onlayn kreditni rasmiylashtiradi. Pullarni boshqa plastik kartaga o'tkazib, onlayn qimor o'yiniga tikib yuborgan. O'sha kirish login parolini bergandan keyin ularni telefon raqamiga kod borgan. O'sha kodini olib, keyin ularni ilovasiga ikkinchi foydalanuvchi sifatida kirib nomiga kredit chiqarganmanda. Jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tuman sudida o'zgalar nomiga kredit olib, odamlarni aldab kelgan yigitchaning navbatdagi jinoiy harakatlar tafsilotlari o'rganildi. Jabrlanuvchi ham uning aldovlarga ishonib, barcha shaxsiy ma'lumotlarni berib qo'yganligini aytdi. Menga hozir to'la deyapti. Bugun 2-chi to'lov oyi. 5-chi sanaga qo'yilgan 1.5 milliondan. Sizdan nima xatolik o'tdi? Meni xatolik o'tgani o'zim shaxsiy ma'lumotlarimni berganim. Sudda raislik qilgan sudya Abdusattor Abdurazoqov odamlarni nayranglariga ishontirib, ularni chuv tushirib ketgan hakerning jinoiy qilmishlariga nuqta qo'ydi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60-chi moddasiga binoan jinoyat ishlari bo'yicha Fotima sudining hukmi bilan tayinlangan, demak, 4 yil 8 oy muddatga ozod cheklash jazosi tayinlangan, ozoddan mahrum qilish jazosi muddatiga qisman qo'shilib, uzil kesil 4 yil muddatga ozoddan mahrum etish jazosi tayinlansin. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.